Boylikning 100 qoidasi. Pul tezlikni yaxshi ko'radi. Boylik vaqtni yaxshi ko'radi. Qashshoqlik qat'iyatsizlikni yaxshi ko'radi. Tongda turganda bugun nima qilishim kerak deb o'zingizdan so'rang. Tunda uxlashingizdan avval esa men bugun nima qildim deb so'rang. O'z yo'lida xato qilish birovning yo'lida to'g'ri borishdan yaxshiroqdir. Aqlli odam yo'q narsasi uchun qayg'urmaydi, balki bor narsasi uchun quvonadi. Sharoit qancha yomon bo'lsa, harakatni shuncha kuchaytir. Agar qandaydir ish qo'lingdan kelsa, uni tekinga bajarma. Vaqt eng qimmat narsalardan biri. Uni behuda insonlarga sarflama. O'zingni hurmat qil. Shunda atrofdagilar ham seni hurmat qilishadi. Ahmoqning kulgusi ko'p, dangasaning uyqusi ko'p. Omad bu tayyorgarlik imkoniyat bilan uchrashganda sodir bo'ladigan hodisa. Pul barcha yomonliklarning ildizi deydiganlar hech qachon pulni yetarli darajada ishlab topmaganlar. Soatga qarama. U qilayotgan ishni qil. Davom et. Bilimni ilmga, ilmni esa foydaga aylantirmoq lozim. Har qanday krizis ortida katta imkoniyatlar yashiringandir. Hech qachon arzon narsaga uchma. Bunday narsalar oxir oqibat senga qimmatga tushadi. Real hayotda muvaffaqiyat qattiq mehnatdan oldin kelmaydi. Faqatgina lug'atlarda shunaqa bo'lishi mumkin. Puldan yaxshi xo'jayin chiqmaydi. Ammo u ajoyib xizmatkor. Hayot saboqlari o'rganilmagunga qadar qayta-qayta o'qitaveriladi. Kechqurun och uxlash qarzga ovqat olishdan yaxshiroq. Boylik xazinalarga egalik qilish emas, balki ulardan foydalana olish qobiliyati. O'zing sevgan kasbni tanla. Shunda umring davomida bir kun ham ishlamaysan. Halollik foydadan ustun. Pul har narsaga qodir deb o'ylaydigan inson pul uchun har narsa qilishga tayyor bo'lib qoladi. Doim ko'proq harakat qil. Poyga otlari bir necha santimetr farq bilan g'olib bo'lishadi. Muvaffaqiyat siri odatiy narsalarni noodatiy uslubda bajarishdir. Ko'pchilik odamlar o'zlari topmagan pullarni o'zlariga foydali bo'lmagan maqsadlarda o'zlari yoqtirmaydigan insonlarga yoqish uchun sarflaydilar. Kuni bilan ishlaydigan odamning pul topishga vaqti bo'lmaydi.
omad kelmaydi. Omadga boriladi. Hayot sahna asariga o'xshaydi. Uning qancha davom etishi emas, qanchalik qiziqarli ekanligi ahamiyatli. Agar pul qalbingda emas, qo'lingda bo'lsa, qanchalik ko'p bo'lmasin, senga zarar yetkazmaydi. Lekin pul dardi qalbingni egallagan bo'lsa, bu aniq senga zarar keltiradi. Hatto qo'lingda sariq chaqa bo'lmasa ham. Hayotingdagi har bir omadsizlik, har bir muammo va yo'qotishlarni qat'iyat va chidamlilik saboqlari deb tushun. Biznes do'stlikka asos solsa yaxshi, ammo do'stlik orqali biznesga asos solish xato. Odamga baliq ber va u bir kun to'q bo'ladi. Unga baliq ovlashni o'rgat va u bir umr to'q bo'ladi. Agar yagona maqsad boy bo'lish bo'lsa, unda boyish ilojsiz. Dangasalik qilish bu senga ishonganlarga nisbatan behurmatlik qilishdir. Suatli ish hech kim qaramay turgan paytda ham samarali mehnat qilish degani. Miyangdagi qo'rquvlar seni cheklab qo'ymasin. Aksincha, yuragingdagi orzular senga erkinlik bersin. Sen sevgan va qadrlaydigan odamga qanday g'amxo'rlik qilsang, yordam bersang va yaxshi ko'rsang, o'zingga ham xuddi shunday munosabatda bo'lishing kerak. Qonunni yaxshi bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Ammo uni yaxshi bilish ko'p narsadan ozod qilishi mumkin. Pulingni sotib olish mumkin bo'lgan narsalarga, vaqtingni esa pul bilan sotib olib bo'lmaydigan narsalarga sarfla. Ko'rpangga qarab oyoq uzat. Hech kim o'zi erisha olmaydigan narsaga chiranib, obro topmagan. Qarz berayotgan bo'lsang, guvohing bo'lsin. Xayriya qilayotgan bo'lsang, guvohing bo'lmasin. Ehson va sadaqa qilishni unutma. Imkon qadar ko'p duo olishga harakat qil. Muammolarni yechimini qidirma. Ularni chetlab o'tish yo'lini izla. Kambag'al, muvaffaqiyatsiz, baxtsiz va nosog'lom kishi ertaga so'zini tez-tez ishlatadigan kishi. Yer sotib ol. U endi ishlab chiqarilmaydi. Inson rivojlanishdan to'xtagan kuni o'ladi. Dafn etish marosimi esa shunchaki rasmiyatchilik. Pulni yig'ma, uni investitsiya qil. Pullaringni harakat oqimiga qo'y. Har bir tangani ishlashga majbur qil. Shunda u o'zini daladagi qo'zalar kabi ko'paytiradi. Kishi xatolarni tan olishga qodir bo'lishi, xatolardan foyda qiladigan darajada aqlli bo'lishi va ularni to'g'irlay oladigan darajada kuchli bo'lishi lozim. O'z ishingni ustasi bo'l. Shunda pul haqida qayg'urishingga hojat qolmaydi. Kuchli tomonlaringni rivojlantir. Donolik va mahoratga ega bo'lish uchun turli sohalarda bilim o'zlashtir.
va tajribali insonlarning o'gitlarini oltindek qadrla. Ribo barcha yovuzliklarning asl manbaidir. Bankir quyosh porlagan paytda senga soyabonni qarzga beradigan va yomg'irda uni olib qo'yadigan odamdir. Senga turli shartlarni qo'yadigan, o'zini ko'z-ko'z qilishga, yasan-tusanga mubtalo bo'lgan, boshqalarning hayotiga havas qilib, o'zinikiga solishtiraveradigan ayoldan ehtiyot bo'lgin. Chunki u sening kelajakdagi faqirligingdir. Ya'ni bunday johil ayol turli talablari bilan seni qashshoqlikka mahkum etadi. Puldan boshqa hech narsa keltirmaydigan biznes bu yomon biznes. Hayotdagi eng katta xavf-xatar haddan ziyod ehtiyotkor bo'lishdir. Butun kuch va e'tiboringni kerakli maqsadga qarat. Shunda keraksiz narsalardan qo'rqishga vaqting bo'lmaydi. Boshqa birovlar sen haqingda deyarli qayg'urmasligi va o'ylanmasligini anglab yetganingdan so'ng hayoting ancha yaxshi tomonga o'zgara boshlaydi. Dunyodagi eng arzon tovar bu atrofdagilarning fikri. Agar ko'kka parvoz etmoqchi bo'lsang, seni yerga mixlab qo'ygan qoziqlardan xalos bo'lishing lozim. Tanlov qilishga jazm qila olmagan kishiga faqatgina boshqalar tomonidan qilingan tanlov nasib qiladi. Qoidalarga rioya qilish orqali oldinga qadam tashlashni o'rganib bo'lmaydi. Vaqtim bo'lmadi deb aytgan so'zlaring bir kun kelib senga juda qimmatga tushadi. Dunyoda hech narsa bugungi kunimizdan ko'ra qimmatroq emas. Bir kechada hayotingni o'zgartira olmaysan. Biroq bir kechada hayotingni o'zgartiruvchi fikrlaringni kashf etishing mumkin. Inson qilishi mumkin bo'lgan eng to'g'ri investitsiya bu o'z ilmiga qilingan investitsiya. Hamma boylik uchun eng oson yo'lni qidirib, eng to'g'ri yo'lni, ya'ni mehnat orqali boriladigan yo'lni payqamaydi. Kutma, vaqt hech qachon qulay bo'lmaydi. Shunchaki bajar. Kichik istaklar kichik natijalarga olib keladi. Xuddi oz miqdorda olov, oz miqdorda issiqlik bergani kabi. Bo'sh cho'ntaklar biz bo'lishni xohlagan odamga aylanishimizga hech qachon to'sqinlik qilmaydi. Faqat bo'sh boshlar va bo'sh yuraklar bunga to'sqinlik qilishi mumkin. Agar o'z vaqtingni qadrlamasang, uni boshqalar ham qadrlamaydi. Dunyoda faqat ikki narsa muqarrardir: o'lim va soliqlar. Qashshoqlik bizning dangasaligimiz va befarqligimizning natijasidan boshqa narsa emas. Har bir inson badavlat bo'la oladi. Shunchaki boylikni yetishib bo'lmas marra sifatida qabul qilishni to'xtatsa bas. Biz odatlarimizning qulimiz. Odatlaringizni o'zgartiring va hayotingiz o'zgaradi.
Agar sen hayotda biron narsaga erishmoqchi bo'lsang, onging his tuyg'ularingdan kuchliroq bo'lishi kerak. Juda ko'p odamlar g'alabaga bir qadam qolganida taslim bo'lishadi. Esingda bo'lsin. Bu qadamni boshqalar tashlaydi. Ziqna bo'lmaslik boylikning bir turidir. Isrofga yo'l qo'ymaslik esa daromadning bir turidir. Boylik insonni o'zgartirmaydi, balki u aslida qanday ekanligini namoyon qiladi. Pul hukmron bo'lgan olamda faqatgina 3ta mustahkam ustun seni kuch cho'qqilariga olib boradi. Yolg'onlarni kesib o'tuvchi qilich kabi o'tkir aql, sinovlar ostida sayqallangan kuchli tana va taqdir zarbalariga bardoshli jasur yurak. Pulni yo'qotish katta yo'qotish emas. Bu paytda yana pul ishlashga shoshil. Or-nomusni yo'qotish katta yo'qotish. Ammo shon-shuhrat qozonsang, odamlar o'z fikrini o'zgartiradi. Mardlikni yo'qotish barcha narsani yo'qotish demakdir. U holda bu dunyoga kelmaganing yaxshiroq bo'lar edi. Men barcha muvaffaqiyatli odamlar bir xil 4ta xususiyatga ega ekanligini aniqladim. Ular tavakkal qilishdan qo'rqmaydilar. Ular intizomli. Ular saxiy. Ular hamma bilan til topishni biladilar. Biror narsa qila olmaysan degan hech bir kimsaga quloq solma. Agar orzuing bo'lsa, uni avayla. Maqsad qo'y va unga erish. Tamom.